Trapetsiyadagi asosiy munosabatlar va formulalarni keltirib o'tamiz. Rasmda ABCD trapetsiya tasvirlangan, asoslari A va B ga teng. Dastlab burchaklaridan boshlaylik. A va B burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng. Ya'ni yon tomondagi burchaklar yig'indisi bitta yon tomondagi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Mana xuddi shuningdek, masalan C qo'shuv D ham 180 gradusga teng. Mana bu ikkinchi yon tomondagi burchaklar yig'indisi 180 gradus. Diagonallarni o'tkazamiz. Diagonallari D1 va D2 bilan belgilaymiz diagonallarini. Balandligi H bilan belgilangan. O'rta chizig'i tomonlarini, yon tomonlarini, o'rtalarini olib, ularni tutashtiramiz. Hosil bo'lgan kesma trapetsiyaning o'rta chizig'i deyiladi. Diagonali trapetsiyaning o'rta chizig'ini ikkita kesmaga ajratyapti. Birining uzunligi b taqsim 2 ga teng bo'ladi, ikkinchisining uzunligi a taqsim 2 ga teng bo'ladi. Bu yerda a mana trapetsiyaning katta asosi, b kichik asosi. Chunki mana bu kesma birinchi kesma yuqoridagi diagonal ajratgan uch burchakning o'rta chizig'i bo'ladi. Bu yerda uch burchakning o'rta chizig'idan foydalanyapmiz. Diagonali trapetsiyaning diagonali o'rta chiziq trapetsiyaning diagonalini ham teng 2 ga bo'ladi. Biz birinchi diagonalni ko'rdik. Endi xuddi shuningdek ikkinchi diagonalni ko'rishimiz mumkin. Har bir diagonalini teng 2 ga bo'ladi. Trapetsiyaning o'rta chizig'i balandligini ham teng 2 ga bo'ladi. Bundan tashqari trapetsiyaning o'rta chizig'i a plus b taqsim 2 formula bilan topiladi. Bu yerda a va b trapetsiyaning asoslari. Navbatdagi formulalar trapetsiyaning diagonallari D1 va D2. Diagonallar orasidagi burchak fi bo'lsin. Trapetsiyaning asoslari A va B ga teng bo'lsin. U holda mana bu formula o'rinli bo'ladi. A plus B ning kvadrati teng D1 kvadrat qo'shuv D2 ning kvadrati minus 2 D1 D2 kosinus fi. Tenglik o'rinli bo'ladi. Masalan, buni ko'rish uchun biz ikkinchi diagonalni paralel suramiz. Paralel surdik. Yana qaytadan ko'ramiz. Diagonal paralel surilyapti. Mana bu yerda kesma. Bu yerda parallelogram hosil bo'lyapti. Shu sababli mana kichik asos B mana bu kesmaga teng bo'ladi. B ga teng bo'ladi. Mana diagonal D2 bu ham diagonal mana bu tomon ham D2 ga teng bo'lyapti. Yani yana ham aniqroq ko'rish uchun mana bu uch burchakni qaraylik. Yana e'tibor beraylik. Mana trapetsiya berilgan trapetsiyani ayrim kesmalarini olib tashlayapmiz. Mana ikkinchi diagonalni. Bu holda mana bu uch burchak hosil bo'ladi mana bu yerda. Uch burchakning tomonlari D1, ikkinchi tomoni D2, mana asosi A qo'shib B ga teng. Diagonallar orasidagi burchak fi. Endi bu uch burchakka kosinuslar teoremasini qo'llasak, mana yuqoridagi tenglik hosil bo'ladi. Bundan tashqari, trapetsiyaning yuzini topish formulalari, yuzini topish uchun quyidagi formulalardan foydalanishimiz mumkin. Birinchi formula S teng asoslar yig'indisini yarmi ko'paytiruv h. Ikkinchi formula trapetsiyaning o'rta chizig'i ko'paytiruv h.
Yukarıda aytib o'tdik. Trapetsiyaning o'rta chizig'i a plus b taqsim 2 ga teng. Shuning uchun birinchi formulani qisqa qilib LH deb yozishimiz mumkin. 3-chi formula S teng 1 taqsim 2 d1 d2 sinus fi. Bu yerda fi diagonallar orasidagi burchak. Ya'ni diagonallar ko'paytirmasini yarmi bilan ular orasidagi burchak sinusini ko'paytirmasiga teng. Navbatdagi formulalar. Bu yerda diagonallar o'tkazilgan trapetsiyaning diagonallari. Diagonallar kesish nuqtasida yana ikkita kesmaga ajralyapti. Birinchi diagonali P, P1 kesmalarga ajratilyapti. Ikkinchi diagonali Q, Q1 kesmalarga ajratilyapti. Bu yerda 4 ta uchburchak hosil bo'lyapti. Yuqoridagi uchburchakning yuzi S1, quyidagi uchburchakning yuzi S3. Yon tomondagi ikkita uchburchakning yuzlari S2 bilan belgilangan. Bu uchburchaklarning yuzlari teng bo'ladi, shu sababli S2 bilan belgilangan. Xo'p, yuqoridagi uchburchak quyidagi uchburchakka o'xshash bo'ladi. Ya'ni OBC uchburchak ODA, ODA uchburchakka o'xshash bo'ladi. Va quyidagi munosabatlar o'rinli bo'ladi. P taqsim P1 teng Q taqsim Q1 teng A taqsim B. Ya'ni o'xshashlik koeffitsiyenti A taqsim B ga teng. Shu sababli S3 va S1 orasida quyidagi tenglik o'rinli bo'ladi. S3 teng A taqsim B ning kvadrati ko'paytiruv S1. S2 ni topish uchun mana bu formuladan foydalanishimiz mumkin. Ildiz ostida S1 ko'paytiruv S3 yoki bo'lmasa S2 teng A taqsim B S1. Bu yerda mana bu o'ng tomondagi uchburchakni qarasak, BCD uchburchakni qarasak, mana bu yerda CO tomonga tushirilgan kesma BD diagonalini Q va Q1 kesimlariga ajratyapti. Uchburchakda uchburchak uchidan qarshi tomonni tutashtiruvchi tomonga tushirilgan kesma tomonning ixtiyori uchburchak uchidan qarshi tomonning ixtiyori nuqtasini tutashtiruvchi kesma ikkita uchburchakka ajratardi, ular yuzlari nisbati uchun bir formula keltirgandik. Mana oxirgi formula ana shu formuladan kelib chiqadi.